Mana Bobur. Ha, quvonch ko'z yoshlarimi? Ne turqin qursin sani, xunuk bashara. Quvonchga qo'yqo'm, quvonchga hozir. Ya. O'zi bittagina qo'chqorcham bor, o'shani sotib bunga qo'yqo'm kompyuter olib. Ha, ilm fan yopdigan. Ke qani? Beragin. Dada, sakonni bilan tuzdim mani. Urmay turing, eshiting mani gapni. Dada, biz olib boy bo'lib ketamiz Moskvaga. Gobi, Gobi, don't push, don't push. Qattiq dars qilibdimi deyman, ha, Sadullo. Bechora bacham, bekor urdim, bekor urdim. Gobi! E, bu nersi qilib dars qilibdiki, bu qoch, hay qoch, bu ilm fan bilan mashg'ul. Endi menga nimalardir isbotlash. Bacham, bu avtomatni ovozi kelyapti. Ey, dada, ishingiz bo'lmasin, biz ikkinchi jahon paytiga ingliz tilini qanday qilib odamlar ommasiga tarqalganini o'rganamiz-da. Ha, mana bil, bil, bil. Siz ana Sadulloga ayting, ana poylamanglar mani, haymi yana, haymi? Bil, poylama. Mana bu listening, sleeping unaqa narsalar kirmay qoladi, Bil. shuni poylamanglar. I go mid, I go mid. Smoke, smoke window, smoke window. Nima o'ylayapsan? Bacham aytdi, mani chalg'itasizlar dedi. Gap. Qoch. Qoch. Yo, poylamamiz. Poylamamiz, bacham. Gobi, Gobi, don't push, guys, behind, behind. Okay, get it, okay, get it. Yes, of course, get it. Funny, but... Yeah. Bilan og'zingga chichaysana. Beraka, beraka, qochma, beraka. Bo'lmayman, man borsam qo'parasan. Qo'parmayman, jonim bacham, ki. Mana qara qo'pargan. Ko'r. Ha, ki, ki. Ki. Man ko't.